Dikkat dikkat azizler, bu videoni ko'rib bo'lgandan so'ng iltimos yomon komment tushirishlaringizni xohlamayman. Bu shunchaki hazil va sizlarga musofirlik qanaqaligini ko'rsatib bermoqchiman. Videoga marhamat. $300 pulum var ki. Rustam $1000 sonra geldi. İşe varış gerek. Uff, charchadim. Menimcha yetadi endi. Alo. Allo, Jo'ran. Oybek, jo'ra qandaysa? Ha, yaxshi, o'zin yaxshimisan? Yaxshimiz. $1000 ish nima bo'ldi? Ha, hozir ishdan keldim. $1000 so'raganmiding biznesga? Ha, rahmat. Ha, yaxshi kunlaringga qaytarib beraman. Aha, xo'p, mayli. Qachon jo'natasan? Ertaga borib jo'natib beraman senga. Ha, ertagami? Bo'ldi, gap yo'q. Bo'pti, rahmat, jo'ra. Yaxshi kunlaringga qaytaraman, bo'pti. Aha, bo'pti, mayli, hay. Bo'pti, gaplashamiz. Do'stlar, biz musofirlar pulni osonlikcha topmaymiz. Daraxtdan terib yoki yerdan supurib olmaymiz. Yaqinlaringizdan so'rashlar oldin, siz o'ylab ko'ring. Ularni bola chaqasi bor, ularni qora qozoni qaynayaptimi, yo'qmi? Biznes qanday ketyapti? Ularni ham o'ylab ko'ring. Bu videoni ko'nglingizga olmang. Bu shunchaki hazil edi. Yana ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.